hududlarda o'tkazilayotgan sayyor qabullar aholimizni o'ylantirib kelayotgan masalalarni hal etishda samarali tizimga aylanib bormoqda. Toshkent viloyati Bekobod shahrida o'tkazilgan muloqotlar jarayonidan hamkasbim lavha tayyorladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, Xalq qabulxonasi vakillari va sektor rahbarlari tomonidan har haftada Bekobod shahri aholisi uchun sayyor qabul o'tkazib kelinyapti va bu orqali bekobodliklarning muammolari hal etilyapti. Hududdagi 3ta mahallani bog'lab turuvchi ko'prik nosoz holga kelib qolgan edi. Aholi shahar markaziga borish uchun qo'shimcha 1 kilometr masofani bosib o'tishiga to'g'ri kelayotgandi. Bu masala sayyor qabulda mutasaddilarga yetkazildi va hal etildi. 1 kilometr naryoqda bitta mos bor edi, bo'lmasa yana 1 kilometr bu tarafda mos bor edi. Bu aylanib kelayotgandi, bu ancha xalqni qiynab turgan narsa esa mana ancha yengillik bo'lib qoldi. Bozorga boramiz, nabiralarimiz, bolalarimiz maktabga borib yaqin bo'lib qoldi. Suv insonning hayot manbai. Gap shundaki, sementchi mahallasida 6ta xonadonga shu kungacha ichimlik suvi tarmog'i yetib kelmagan. Masala fuqarolarning murojaatlari asosida hal qilindi. Shu kungacha ichimlik suvi bilan rosa qiynalayotgandik. Mana ichimlik suvini yetkazib olib berishdi. Muammolarimiz hal bo'ldi. Ommaviy qabulga kelgan Ikromjon Mahmudov bugungi kunidan rozi. Ikromjon bobo shu kunga qadar 3 marta oyog'idan operatsiya qilingan. Ahamiyatlisi barcha jarrohlik amaliyotlari bepul o'tkazilgan. Birinchi operatsiyani o'tkazganman. Endoprotez bo'yicha travmatologistikaga borsam 27 million dedi. Unga mablag'im yetmasdi meni. Maqa sayyor qabulga kelib murojaat qilgan edim. Operatsiyamni bepul qildi. 2021, 2022, 2023larda jarrohlik amaliyotini o'tkazdim. Prezidentimizga rahmat. Hududda o'tkazilgan navbatdagi sayyor qabulda aholidan 45 ta murojaat kelib tushdi. Shundan 11 tasi joyida hal etildi. 22 tasiga huquqiy tushuntirish berilgan bo'lsa, 12 ta masala muddat talab etilganligi sababli tegishli korxona va tashkilotlarga yo'naltirildi. Bu kabi sayyor qabullar respublikamizning barcha hududlarida davom etmoqda.